Salom traderlar. Bugun kartani ro'yxatdan o'tkazishni o'rganamiz. Buning uchun ismingizni ustiga bosing. Ochilgan oynadan to'lov usullari bo'limini tanlang. Yangi qo'shing tugmasini bosing. To'lov usullaridan birini tanlang. Biz siz bilan karta qo'shishni o'rganamiz. Karta ma'lumotlarini to'liq kiriting. Karta ma'lumotlarini kiritib bo'lgandan so'ng keyinchalik tugmasini bosing. Bu yerda siz kartangizni rasmini yuklashingiz kerak. Ko'rsatmalar pastda ko'rsatib qo'yilgan. Kartangizni birinchi 6 ta va oxirgi 4 ta raqamini qoldiring. Qolgan qismini esa o'chirgan holatda rasmini yuklang. Kartangizni rasmini muvaffaqiyatli yuklab bo'lganingizdan so'ng biroz pastga tushing. Yuborish tugmasini bosing. Kartangiz tekshiruvga yuborildi. Tekshiruv muvaffaqiyatli yakunlangandan so'ng kartangiz to'lov usullari bo'limida ko'rinadi.